Bu ibzani ziyoratni uyushtirgan Innovatsion vazirligiga ham katta rahmat. Shunchalik nafaqaxo'r, nafaqadagi odamlarning g'amini yegan ekan, Alloh ularning ham g'amini yesin. Ularga ham Alloh shunaqa bizga o'xshab quvonch hosil qilsin. Payt kechi shu joylarni shaxsan o'zim shu 70 dan oshgan bo'lsam ham Samarqandni ko'rmagan edim. Innovatsion vazirligi xodimlariga, keyin o'zimizning Yakkasaroy tumani hokimligiga, mahalla tashkilotiga juda katta minnatdorchilik bildiramiz.